Oylikka yashab bo'lmaydi, og'irishga kuching yetmaydi, biznesga aql yetmaydi, aktyorga chiqib urishay desang, дух ing yetmaydi. Nima qilsa bo'ladi? Palakatdan zerikdim. Buni shipirgini hayotimda tikka qilgan odam emasman, lekin palakatman. 25 yoshgacha erkak kishini omadi kelmaydi, o'rtacha bo'ladi deyardi. 26 ga ham kirib oldik mana. Omad palakat o'shandaycha turibdi bizda. Bir arzonroq самойка ga borib ag'bamizni karchillaveraymi, nima deding? Biz g'isht bilan yuvsak ham foydasi yo'q. Bunaqada bola chaqani biz emas, bizni bola chaqa boqadi. 1,5 metr arqondan og'irga kirib ketib, o'zimda bir narsa qilib qo'yaman, shunday jonimga tegdi. Rossiyadan o'rtog'im rahmi kelib ketdi menga. Telefon qilib, "Do'st, bu narsa qilib olgin, pul tashlab yuboryapman", dedi menga. Uni ham mana yo'lda мошенник lar yechib olibdi mana bu pullarni. Mana shuncha qarz bilan yana yotibmiz mana. Birata qarzimni yengillatib qo'yib, pul bo'lib qoldi dedim. O'rta kartanga tashlab yuboryapman, qarzimni tashladim, ot kallasi пеня ni oldi unga ham. 7 metr orqaga qaytadi. Yo'lagi mishiq chiqib qolsa, men 17 metr qaytganman o'shandan. Nima, hamma 26 yoshda shunaqami hozir? Men tushunmayapman. Uzum yegani qush keldi uyga. Uzumni cho'qilayapti, рогатка bilan ko'kragidan qo'yardim. Paq etkizib. Haligi qush o'ldi. Ana shunda omad qushini o'ldirdim men. O'sha bo'yi omadim kelgan yo'q meni. Nima qilsam bo'ladi? Nima, men yo bir anaqami, bir omadsizlik to'ldirilgan qozonga tushib ketganmanmi men? Nima qilay? Yo, sen tentak palakat emasan, просто kallang ishlamaydi. Uni Anjirpay ilovasi orqali o'tkazsang bo'lmaymi? O'rtog'ingga ham. Play Marketda ham, Apple Store'da ham bor. Anjirpay ilovasi orqali Rossiya ham, O'zbekiston, butun dunyoga pul o'tkazsang bo'laveradi. O'zbekistonda hamma bank kartalariga ham naqd pul ham yuborishing mumkin. Undan tashqari kommunal xizmatlarga ham to'lov qilsang bo'laveradi. Sen bilmayapsan-da. Dangalar, telefonim ham залог da. Залог dan olish uchun qarz to'lash kerak. Qarz to'lash uchun pul kerak. Pul menda yo'q bo'lsa, nima qilsam bo'ladi? Nima qilsam? O'zimni 1,5 metr arqonni og'ilda bo'laman. Deyman, u jon shirinda bir.